Assalomu alaykum. Juda ham ko'pchilik Amerikadagi narx-navolar bilan qiziqadi. Bugun Produktovi magazindan ozgina shopping qilmoqchiman va bu xonada sizlarga birozgina narxlar ko'rsataman. Atiga 2 sumka narsa uchun 71 dollar pashta pul to'ladim. Bu yerda esa meni Aysalim kutib o'tiribdi Imonxon dadasi bilan. Va bu yerda mana narsa. Qay. Jona, o'zing bir kilisanda. Imoshka. Jona.